Erta qarish va yuz terisini osilishini oldini olishda kosmetik vositasini to'g'ri tanlash va undan to'g'ri foydalanish juda ham muhim. Hozir mana shu kosmetik vositasini qanday qo'llash kerakligini ko'rsatib beraman. Bu sprey ham terini tonizatsiya qiladi, ham tozalaydi. Shuning uchun yuz chiziqlari bo'ylab asta-sekin artib chiqamiz. Terini tozalab, tonizatsiya qilgandan so'ng keyingi bosqichda qarishga qarshi anti-age kremidan foydalanamiz. Oz miqdorda krem olamiz va yuz terisiga hamma joyiga bir miqdorda tarqatib chiqamiz va yuz chiziqlari bo'ylab pastdan tepaga qarab mana shu kremni yedirib suramiz. Buning uchun massaj texnikalaridan foydalanamiz. Massaj texnikalari yuz chiziqlari bo'ylab pastdan tepaga qarab uqalab kremni yediramiz. Ko'z atroflarini ham esdan chiqarmaslik zarur. Ko'z atrofidagi ajinlarni kamaytirish va oldini olish uchun. Massajimizni tugatdik, kremni yaxshilab yedirib, teriga singdirib surdik. Erta qarish va yuz terisi osilishini oldini olish uchun 100% tabiiy dermatologik qarishga qarshi anti-age to'plamini dermatolog sifatida tavsiya qilaman.